menga rasm jo'natib, "Men bu eriymi, boshqa xotini bormi?" deb so'rashyapti. Seni o'ylayotgan narsa emasdir. Yaxshi gumon qilib ko'r. Xolingni o'g'li bo'lsa ham begona. Tushunmaysanmi shu narsani? Daryo meni bolamni ko'tarib yurmaganida borib sochini bittalab yulardim. Bolalarga o'rganib qolgan, chaqirib qo'ymayapti. Nima bo'lgan taqdirda ham bolangning otasiman, tushundingmi? Men. O'sha qiz senga bosh og'riq bo'lishini bilardim. Assalomu alaykum. Adam. Va alaykum assalom. Ko'rishmaysizlarmi adanglar bilan? Bor ko'rishlaring. Qani kelinglar-chi o'zimni o'g'lim. O, solim. Yaxshimisizlar? Ha. Yaxshi yuribsizlarmi? Qishloqda maza qildinglarmi? Qorayib ketganini qara bu toyimmi? Rosa cho'mildik aka. Maza qildinglarmi? Amakim basseyn olib kelib berdilar. Oo, amaking yaxshi ko'radi sizlarni. Qalay, qishloq maza ekanmi? Ha. Sen nima qilyapsan? Mazami senga? Bolalarni ishlatib qo'yib o'zing tomosha qilib o'tiribsanmi? Charchadim. Uy ahvolini qarang. Svetlarni yoqib ketibsiz. Ovqatlar shundoq joyida, idishlar shundoq joyida qolgan. Nima bu ahvol? Uyi isqirtiga it yalasa to'yadi. Changi qarang. Men nima senga? Uy tozalab o'tirishim kerakmi? Kelganingdan keyin qarada. Bir kunga deb bir hafta yo'qolib ketding-ku. Voy, u yoqqa borib o'ynab kelganim yo'q. Oyjonning xizmatini qildim. U yoq ham xuddi shunaqa rasvo ekan. Kelining-chi, ovsining-chi. Ha, u xolangizni qizi ish qilmaydi-yu, bilasiz-ku. Shaltog'u. Xolanglarning qizi. Ishdan hech kim o'lmagan, xo'p? Turmalaring, hamma ishini qil. Changingni art. Men ish qilsam oyim menga pul berar ekanlar. Ha. Oying qayerdan olar ekan pulni? Shunaqa bolalarim. Adayni oladi-da. Bolalarni pulga o'rgatmagan unaqa. Voy. Ishga o'rgatyapman. Bolalarni-chi shunaqa qilib o'rgatadi. O'qishga, ishga, pul bilan qiziqtiradi. Tanglayingni pul bilan ko'targan-a seni? Bilasiz-ku. Xullas, bozor qilib qo'ydim. Bu narsa kerak emasmi? Ko'rdim. Yo'q. Meni bolalar bilan choyxonam bor. Voy. Bolla nech kun deganda keldi. Bizlarni nech kundan bir ko'rmayapsiz. Qatga ketyapsiz. Mundoq ko'chaga olib chiqing, aylantiring. Sog'ingan sizni. Ertaga kanikulni tugaydi-yu. Olib chiq, aylantir o'zing. Meni vaqtim yo'q. Men pul topishim kerak. Pul topgandan keyin odam dam olish kerak o'zigina, to'g'rimi? Siz o'zgaryapsiz, bilyapsizmi? Uyda g'irt bekorchi bo'lsang, seni ishing bo'lmasa, olib chiq parkka, aylantir bolalarni. Voy bola, sizni sog'ingan deyapman. Ko'rmagan anchadan beri. Mana toy chog'larim hammasi ko'rdi-yu meni. Bo'ldi. Chohradan chiqib kelaman. Bo'pti, menga qara, kelishim bilan asabimni buzmagin, xo'p? Bo'pti. Xafa bo'lmang. Men sizni yaxshi ko'raman. Oyi, odamdan xafa bo'lmang. Xafa bo'ldim. Oyi, ayb o'zingizda. Voy, adasini qizi. Bor adangni oldiga. Men ikkita o'g'lim bor. Meni tomonimni olsang bo'lmaydimi? Qiz bola onasiga mehribon bo'ladi. Kelmaslardan baqiryapsiz. Voy. Erkak kishiga qattim gapirib, ko'ziga tik qarab bo'lmaydi. Voy. Voy, sen umuman holatdan, bor Shahina. Oyi, qo'ying. Bor. Alamimi sendan olaman hozir Shahina? Ishlarni qilgan bilib-bilib. Ona xotin. Menga aql o'rgatadi. Bor, sen ham tur. Sen ham aqlsala bor. Zamira. Voy, Otabek aka. Sizni kutib turgan edim. Yuring, olib borib qo'yaman. Nega? Ishim tugadi, yo'limiz-ku, shunga o'zim tashab qo'yaman. Ha, yo'q, ovora bo'lmang. O'zim ketaman. Yo'q, ovorasi yo'q. Yura qoling. Xo'p. Keling.
Marhamat. Voy, rahmat. Oya, suv olib kelaymi? Ozgina olib kel. Qizim, telefonimni ko'tar. Amin qilyaptilar. Gromkaga qo'y. Ha? Alo, Opa, kenayi. yaxshimisiz? Ha, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Bezovta qilmadimmi? Yo'q, gapiravering, eshitaman. Haligi sizni hovlingiz sotilayotgan ekan. Qaysi hovli? Anu, bankka o'tib ketgan hovlilar bor-ku. Shundoq ko'rib, yuraklarim ezildi. O'lsin. Pulim bo'lganda olardim shu uyni. U hovlini pochcham bilan xolam qancha qiyinchiliklar bilan qurishgan. Mayli, nasib qilmadi-ku bizga. Yenga oladigan egasiga nasib qilsin. Yaxshi to'ylar qilsin. Yo, endi ichim achib ketyapti-da. U hovli Kamronga qolish kerak edi. Akam mehmonlari deb hovlidan ham quruq qoldi. Nima deysiz endi, opa? Pulim bo'lganda olardim, kenayi. Yo, bankdan qarz olsammikin-a? Voy, qo'ysangiz-chi. Kamronga qolish kerak edi-da, kenayi. Lolapam olmasmikinlar? Bilmasam. Qo'yaymi? Mayli, bo'lar ish bo'ldi. Shu uy sotilayotgan ekan. Olsanglar yaxshi bo'lardi. Ha, yaxshi uy edi. Komron qayerda? Ha, bo'pti opa, sizga o'zim qo'ng'iroq qilaman. Ish qotuvdim. Xo'p, mayli. Kamron hovlida bo'lsa kerak. Tinchlik? Do'konga chiqib kelsin deb o'tdim. Ha, O'zim chiqib kelar ekanman, hovlida ko'rmadim. Hozir men chaqirib ha. kelaman. Bor. Qayerdaligini bilaman. Ali aka. Chaqirib ketchi. Do'konga borishingiz kerak ekandi. Xo'p. Xamir qilib nima qilmoqchisan? Bolalar xonim qilib bering, manti qilib bering deb qo'yishmadi. Kamronga manti, Mohinurga xonim qilmoqchiman. Yesmi? Mayli, pishiraverchi. Shunaqa qilib, qaysi hovli sotilayotgan ekan? Ha, meni kelin bo'lib tushgan hovlim. Ali aka, meni chaqirdingizmi? Keldingmi? Ha? Qatga borib keling. Do'konga chiqib kel. Nima olib keling? Xohlagan narsani olib kel. Menga gazli suv olib kelsang bo'ldi. Hop, pul bering. Puling yo'qmi? Yo'q. Qayerdan oling? Ishlamayman-ku. Kel beraman. Yur. Zamira! Assalomu alaykum pochcha. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Zumisiz? Iltimos, asalni chaqirib bering. Voy. Asal opam shu yerdamikanlar? Bilaman, shu yerda-ku. Iltimos. Qochib yuribdi, bilaman. Gaplashib olishim kerak. Unaqa emas-da.
Telefonlarini hammasini o'chirib qo'ygan. Nima qilishni bilmayapman, qayerdan topishni bilmayapman. Bilaman, lekin shu yerda. Iltimos, chaqirib bering. Bitta gaplashib olaylik. Xo'p, hozir qaraychi, agar bo'lsa-la chaqirib beraman. Bo'ldi. Bilaman, shu yerda. Chaqirib bering. Xo'p, xo'p. Rahmat. Opa, Ha. Ha. pochcha keptilar. Nima kepti? Bilmayman, chiqing. Chiqmayman. Qo'ying Zamira. Qanaqa kelgan bo'lsa shunaqa qilib ketsin. Voy. Bechorani unaqa qilmang. Sizni deb keldilar. Qarang, sizni qanaqa yaxshi ko'radilar-ya. Chiqmayman. Bo'ldi Zamira, ajrashaman. Yoqmayapti to'g'risi. Voy. Oson ekanda ajrashish. Qo'y sizchi, noz qilmang. Siz ham yaxshi ko'rasiz-ku. Qarina, siz bilasiz hamma narsani. Yaxshi ko'rmasangiz tegmasdingiz. Voy. Zamira, ajoyibsiz-a. Ko'rmadimi sizni? Ko'rdilar? Shu deydilar-yu, chaqirdilar. Opes shu yerda, bilaman, chaqirib bering dedilar. Siz ham keyin ha shu yerda deb aytib qo'ydingiz-a? Yo'q. Bilmasam, hozir kirib ko'ray dedim. Aldamayapsizmi? Doim bilmasam deb qilar ish qilib qo'yasiz-u. pochcha sizni yaxshi ko'radilar-yu. Voy Zamira, bo'ldi. Kelgan bo'lsa ahamiyat bermang, qanaqa kelgan bo'lsa shunaqa ketadi. Hozir endi o'zimga kelyapman. Yana asabim buziladi. Bechorani qiynamang. Siz chiqing-de, yo'q ekanda boring. Bo'ling. Xo'p. Yo'q dvoraveraymi? Voy, ha, yana so'raydi-ya bu qiz. Boring. Xo'p. Sizni yaxshi ko'radilar-da. Menga qara, chumo. Tushunmadim men seni. Nima tushunmaysan? Mana, maras. Hozir ko'rasan. Opa, birinchingiz bilan ikkinchingiz urushyapti. Nima deganingiz bu? Birinchi bilan ikkinchi. Eski eringiz bilan yangi eringiz urushyapti ko'chada. Voy, hazillashmang. Aziz bo'tda nima qiladi? Bo'tda bilmaydi-ku. Tirmasdan chiqing. Boring ajrating. Voy, hozir sharmanda bo'lamanmi chiqib? Meni yo'q dedingiz-u. Men gapirishga ham ulgurmadim. Ikkovi itmushu bo'lyapti. Turing, yuring, ajrataylik, yuring. Xudoyim. Yura qoling. Nima qilyapsiz? Qoching. O'ldiraman. Qoching dedim. Qoch. Men senga ko'rsatib qo'yaman, xotirimni yurishni. Bu yoqqa ket dedim senga. Nima haqqingiz bor bu yoqqa kelib janjal qilishga? Menga qarasang, itvachcha. Bo'ldi qiling. Bo'ldi qilinglar. Nima? Shuni tarafga olyapsanmi? Olaman, tushundingizmi? Shuni deysanmi? Hozir militsiya chaqiraman. Hozir ketmasangiz militsiya chaqiraman. Qani telefonim qayerda edi? Bo'ling, keting dedim. Siz ham yuring ham yoqqa. Mahallada meni sharmanda qilmasdan yuring dedim. Sen bilan hali ko'rishamiz. Ko'rishamiz. So'tak. Voy. Mana muzni qo'ying. Ay, sekin. Ber. Voy. Ajoyibsiz-da. Kap katta odamga nima bor ekan-a urishib? O'zinglarni bir 18 yashar yigitman deb o'ylaysizlarmi bilmayman. Ichayman bu suvdan. Necha yoshga o'xshayman o'zi? Necha yoshgami? 60 ga o'xshaysiz. Sen men uchun hali ham 18 yoshsan. Juda ham bir hayajonlanib, erkalanib ketdim. Hozir gaplaringizga. Bo'pti, ko'p gapirma. Qachon ketamiz, ketdingmi? Ketavering. Men qayoqqa ketaman? Men ketmayman. Nima deganing? Shunaqa deganim, ketmayman bo'ldi. Opa. To'g'risi-da. Yig'ishtir narsalaringni, uyga ketamiz. Men ketmayman dedim-u sizga. Bo'pti, xayr. Opa. Hey! Unda men ham shu yerda qolaman. Qolavering, o'zingiz bilasiz. Jinniroqmi bu? Sizni xotiningizda? Shartda ko'tarib olib chiqib keting, pochcha. Shunaqa qilsammikan?
Hozir men bitta gaplashay. Bo'pti. Opa. Opa, oching. Opa, oching deyapman. Zamira tinch qo'ying. Men uxlayman, bo'ldi. Siz ketmasa kella pochcham. Ketmasinlar. Menga nima? Tavba qildim, ey. Qo'rqib ketdim. Nega uxlamading? Uyqum kelmadi. Kompot ichkim keldi. Hech qayerda yo'q ekan, shunga suv ichayotgandim. Ha, Ha, nega unaqa qaraysiz? Homilador bo'lsa odam shunaqa g'alati bo'lib qoladi. Yegisi kelgan narsani o'sha zahoti yeyish kerak. Ichgisi kelgan narsani ham ichish kerak. Shunaqa. Hozir asabiylashib turibman. Bilmayman qanaqa tushuntirishni sizga. anuni ichmasa nima bo'ladi hozir? Ertalabgacha chidasang bo'lmaydimi? Yo'q, ertalab ichkim kelmaydi. Hozir ichkim kelyapti. Tashqariga chiqib kelsammikin? Shunaqa ichking kelsa ichish kerakmi? Bolasini qulog'i chanoq tug'ilishi mumkin. Yana har xil narsalar bo'lishi mumkin. Endi erim bo'lsa ekan, men xarxasha qilib hozir yarim kechasi olib keltirsam, o'zim chiqmoqchiman. Yo'q, hech qayerga chiqmaysan. Hozir yer tagidan bo'lsa ham topib kelaman. Faqat kompot bo'lsin, so'kmas. Xo'p. Borasizmi? Ha, Joy yer tagidan qidirish shart emas, do'konlarda bor. Ha? Nechu, ketdingiz-ku? Mashinada uxlolmadingizmi? Belingiz og'ridimi? Qattan bilding mashinada yotganimni. Ketingizdan chiqdim. Menga qara onasi. Kelishib olaylik. Bunaqa baqir-chaqirlikni yig'ishtir, xo'pmi? Bir kun janjal bo'lgan uyda bolalarning psixikasi buziladi. Ketsam, ketaverardim. Lekin
Bolalarimni ko'zim qiymadi. Agar mana shu bolalarim bo'lmaganida, sendek xotin bilan bir daqiqa ham yashamas edim. Ajaboyi 10 ta bola tug'ib bersin ham bolalar ushlab qola olmaydi, deb aytdingiz-ku. O'zi shunaqa, to'g'ri. Lekin bolalarimni jonimdan ortiq yaxshi ko'raman. Bitta seni deb bolalarimni yetim qilmayman. Voy, o'zingizda ham ayb bor-da. Faqat mendami? Yana boshlayapsanmi? O'zingdagi aybni umuman bilmaysan sen. Sen uchun butun dunyo aybdor. Chiroyli kelishib yashasa bo'ladi-ku onasi. Qachon qarasa har kuni janjal. Umuman gaplashmayman siz bilan. Gaplashma. Bo'lmasa shu yerda uxlagin, xo'p? Yaxshi dam ol. Nega men o'zim joyim bo'lib bet uxlashim kerak? Keldingizmi? Ha, mana. Ochaylik buni. Xo'p. Hozir stakan beraman. Voy. Bunda ichmaysanmi? Olib keldim. Mazza. Voy buni hidini. Ertalab yana 29 ta olib berishadi. Rostdan. Voy bu. Menimcha bu gal kompotga boshqarong'i bo'ldim. O'g'limda adasini hidlamasam tura olmasdim. Kiyimlarini qo'limdan tushirmasdim. Mohinurda esa aksincha ko'rgani ko'zim yo'q edi. Bu ham o'g'li? Yaxshi. Shunda otasini hidlashga boshi qorong'i bo'lganmisan? Qornim ochdi. Nima yeging kelyapti? Meni ham qornim ochdi. Boya qilgan xonim mantim bor, yeysizmi? Siz berasanmi? Unda yeyman. O'tib keting. Ha. Pochcha, Ha? opam ketadigan emas. O'zim ham shunaqa deb o'yladim o'zi. Bo'pti, o'zi biladi. Men ham qolaman shu yerda endi. Siz o'zingiz ularning xonasiga chiqib gaplashing. Hozircha asabim joyida emas-da o'zi. Bir balo qilib qo'yaman hozir. Siz ham ularni tushuning-da. Voy. Farzandlarini yo'qotdilar. Yo'qotish oson emas. Bir tarafdan qizlaringiz qabul qilishmayapti. Siz ertalabdan kechgacha ishda bo'lsiz. Ularga ham oson emas-da. Zamira, men ham tushunishga harakat qilyapman. Boshidan bilganmiz buni oson bo'lmasligini. Gaplashib olganmiz boshida. U
qizlar ozgina qoldi. 18 yoshga to'lishi bilan bir deganda erga berib yuboraman. Sabr qilsa bo'ladi-yu, gaplashdik-ku hammasini. Qizlarni erga berib qutulamiz degan emas-da. Pochcha, opamga ham qiyin. Zamira, men sizni tushundim. Menga bitta boshqa yostiq bering, men bu qattiq ekan. Siz rostdan shu yerda qolasizmi? Hazillashib qolaman. Ha, rostdan qolaman. Yo, qolasangiz mashinada qo'layman. Ha, yo'q, hozir olib chiqib beraman. Katta rahmat. Mana uylarga qorovul ham kerak ekan. Qorovul bo'ldim. Yarim stavkaga. Mana pochcha. Rahmat. Mayli, yaxshi dam oling. Ha, xo'p. Uf. Mana xonim. Mana manta. Qaysi biridan yeysiz? Agar tarelka bersang, ikkalasidan ham yeyman. Hozir. Buni rostdan ham o'zing qildingmi? Ha, o'zim qildim. Ko'rdingiz-ku boya xamir qorayotganimni. Mana. Oling. Eslaysanmi? Buvim yoshligimizda katta qosqonda mantiq berardilar. Ha. Juda ham shirin chiqardi. Qani yeb ko'ring-chi. Menga ham buvim o'rgatganlar. Hozir ko'ramiz. Qo'l deyish kerak. Boya chaqirsam uydan chiqmadinglar. Zo'rmi? Yoqdimi? Manta yoqdi. Yaxshimi? Yaxshi. Ye. Xo'p. Homiladorlar ovqat yesa, odam ishtahasi ochilar ekan. Mazza qilib yeyapman. Oling. Voy. Voy. Ey amaki. Ey, turing. Kimsiz? Amaki. Oy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kimsiz? Sen kimsan? Men Samandarman. Samandar? Ha, men anaqa Qorboboman. Qorbobo? Anu qorovul Qorboboni eshitganmisan? Yo'q. Ne, soqolingiz yo'q. Yozda kim soqol qo'yadi? Voy. Qorbobolar ham dam olish kerak-ku. Yozda dam olamiz. Qishda keyin soqol o'stirib. Sen kim o'g'lisan? Samirani? Oying qani? Oyim uxlayaptilar. Qanaqa kirdi shu emishga? Voy. Tomdan kirdim. Samandar, hammom qayerda? Bu tarafda. Yur, ko'rsatib yubor menga. Yuring. Voy. Zat? Voy. Chemadimikan? Joylari ham buzilmagan. Qayoqqa ketdi ekan? Alo.
Alo, Izzat? Oyi, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uyga kelmadingmi? Oyi, men tinchlikmi o'zi oyi? Menga qara. To'g'risini ayt. Madinanikida emasmisan ishqilib? Oyi, Nima oyi? Madina yo'q-ku. Qidiruvda dedim-ku sizga. Kelinim olib kelmasang, kelma dedingiz. O'shanga kelmadim kecha. Nima qilay endi? O'ylanmay olib kelishing kerak edi. Nima qilay deysan? Shuni ham men aytaymi endi senga? Bo'ldi, olib boraman oyi. Olib boraman. Olib ket tezroq. Xo'p, bo'pti. Kutaman. Xo'p oyi. Bo'pti. Shuni ham men aytishim kerak endi bu dardisarga. Yaxshi dam oldingizmi? Rahmat. Go'zalim qalaysan? Zo'rman. Bugun uyga yordamchi keladi. Kim? Bitta qiz. Qayoqdan topding? Jiyanim Marjona bor-ku, topib berdi. Kursdoshi ekan. Hozir o'qish yo'q ekan. Shuning uchun ishlar kam. Assalomu alaykum. Yaxshi dam Va alaykum oldinglarmi? assalom. Yaxshimisan? Yaxshi dam oldingmi? Yaxshi. Oying qani? Uxlayaptilar. Bor, uyg'ot. Yogaga borishingiz kerak degan. Nima u yoga? Oying o'zlari biladilar. Xo'p. Shu yoga nega kerak? Kerak. Bolamiz sog'ligi uchun kerak. Daryo asabiylashmaydi, tinch bo'ladi. Yaxshi. Bizchi nima qilamiz? Nima qilamiz? Ishingiz yo'qmi? Tog'ga chiqamiz. Bizmi? Birgami? Xohlasang yana qizil olamiz. Alikay. Tog'ga chiqmaganimga necha yillar bo'pti. O'zi tog'da yashaysan-ku? Istanbulda tog'i boshqacha, O'zbekistonniki umuman boshqacha. To'g'ri. Chiqamizmi? Chiqamiz. Qanday yaxshi. Oyi. Oyi, Ha, qizim. turing. Yogaga borarkansiz. Kim aytdi? Go'zal opa. Oyini uyg'ot dedilar. Xo'p, hozir tushaman. Keling, men sizga o'rin to'g'irlashib boraman. Ke. Oppa. Nariyoqqa o't. Yaxshi dam oldingizmi, oyi? Ha, yaxshi. Choy ichmadingmi hali? Yo'q. Akam ham uyg'onmadilar hali. Olib ber. Hozir birga choy ichamiz. Oppa, u yerga qo'y. Sal qoldim yana do'pposlashiga. Kuchim yetmasdi ularga. Siz o'rganib qoldingiz bahonada. Bir o'q bilan ikkita quyonni. Men boladan ham ko'ra seni sog'lig'ingni o'ylayman. Mayli, borib so'rab ko'raman. Oldirmaydi-yu tirik bolani. Voy, oyi, u jinni erini kechiribdimi? Kelin poshsha kelibdilar-yu. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Hali yoshda, bular ham o'ziga kelib qolar. Xo'pmi? Xo'sh, ekspertiza natijalariga qaraganda, u homilador bo'lmagan.